Assalomu alaykum, qadrli Farg'ona shahridagi avval qishlog'i Agroservis do'konimizdan gusenitsali 7-6 kishili 170 motorli apparatimiz sotildi. Optim narxlarda klientlarimiz kelgan ekan, mana yurg'izib ishlatib beryapmiz. Mana akalar, yurishlari, ishlashlari juda ham zo'r. Quvvatlarini ko'ryapsizlar. Juda ham zo'r ishlaydi. Ko'pchilik matamlovlardan ko'ra yerni tishlashi balon ishlayotgan qismi 50 cm'dan uzun yerda yaxshi tishlashini hisobiga sepi buksavay tutib qolmaydi va sizlarga pluylarni zo'r tortib ishlab beradi. Mana akalar, klientlarimiz kelgan o'zi yurg'izib ishlatib olyapti. Qiziqqanlar qaranglar akalar, $730 7-6 kg gusenitsamiz. Bundan tashqari mana bu yerda turgan mana hop serkasi, chizili ochari bilan pluglari ham to'rt xil nasadkalar bilan beriladi akalar. Optim narxlarda mana xarid qilsalaring sizlar ham kelib shopdan mana ishlatib, tekshirib, yurg'izib, hamma yo'qlarini ko'rsatib, qo'llaringizga beramiz. O'zlaringiz minib ishlatib, tekshirib, ma'qul kelsa olasizlar, yoqmas 100% qolishi mumkin. Keyin bu gusenitsalarimizni ko'pchilik 9-6 kishilik, 15-6 kishilikini so'rayapti. Akalar, maslahat, qattan qanday gusenitsa olishinglar va qat'iy nazar 9-6 kishilik va 15-6 kishilik gusenitsalarga qiziqmasliklaringizni maslahat beraman. Chunki akalar 9-15-6 kishilik gusenitsalarni 3 9, 7, 15-6 kishilik gusenitsalarni motori bir xil. Shuni hisobiga kattaroq motor 9-15 motor qo'yilgan gusenitsalarimizni to'g'risi akalar test korobkalari buzilib qolyapti. Shuni hisobiga akalar ko'proq 7-6 kishilik gusenitsali motor olishinglarni maslahat beraman. Shuningizga ham e'tibor berib turasizlar. Harakatlari cherez remi orqali, ikki qator cherez remi orqali harakat qoladi. Bu demoqchimanki, bunga 15-6 kishilik, 9-6 kishilik motor qo'ysalaringiz faqatgina o'sha ikkita remellarni aylantirib beradi xolos. Faqat nagruzkada hop korobkani 9-6 kishi bilan 15-6 kishilik gusenitsalar sal tez buzilib qolayotganligi uchun faqatgina 7-6 kishilik gusenitsalarimizni olib kelyapmiz. 7-6 kishilik gusenitsalarimiz juda ham zo'r ishlab beryapti. Xo'p, bu gusenitsalarimizda kimga nechta kerak bo'lsa bor, qo'ldan kelgancha qilib beramiz. Cheklanmagan miqdorda bizni do'konimizda topishinglar mumkin. Mana o'zini mana bunaqa ocharlarigacha bor. Bu ocharlari ham buniki akalar. Keyin xo'p, yana ichida pluglari chiqarib, pluglarigacha 100% beriladi akalar mana. Hozir gusenitsalarimiz kimga nechta kerak bo'lsa mana pluglarini orqasiga ulab qo'yganmiz. Bemalol razmer qilib, uzab ishlatsalar ham bo'laveradi. Keyin gusenitsani ko'pchilik sepini razmeriga qiziqadi. Akalar, sep bilan sepni orasi 16 cm bo'ladi xolos. Undan oshiq bo'lmaydi akalar. Bu degani bitta agatsiga tushib chopki qilib chopib beradi. Video yoqqan bo'lsa bittadan like bosib qo'yinglar. Xudo xolosa shunaqa gusenitsni apparatlari yoki boshqa turdagi matabloylar xarid degani kelganlarda narxlarini maksimal darajada tushirib arzon qilib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Joningizga sog' bo'lsin. Bu akamiz Surxondaryodan uzoqdan turib sheriklarini jo'natgandi. Hozir yurg'izib ishlab tekshirib beryapmiz. Aka gusenitsingizni ko'rdi ishlasini. Sifatlari gap bo'lishi mumkin emas, zo'r ishlayapti. Videoni ko'rib bitta like bosib qo'yasiz aka. Joningizga sog' bo'lsin.